Bugun sana nechi? 17.05 Bugun 5-iyul ekan, xudo xolasa shu 2-3 kunda mayli 6-da chiqarsam uni, ha? 6-da chiqaraylik. yo'lga chiqish. Vodilda mana tungi sayr boshlandi. Lavashxona ishlayapti, Vagdons. Har doimgidek. Chinordagi istirohat bog'ida rekonstruksiya ishlari olib borilyapti. Xudo xolasa qimmatbaho tarzda attraksionlar o'rnar ekan. Vodilimizni mana ko'rib turibsizlar, hozirgi kunda qanday qiziq tuyulmasligi mumkin, lekin tez kunlarda bu yerda juda ham o'zgarishlar katta bo'lyapti. Shu atroflarga qarab qo'yasizlar. To'g'rimi Shohjahon, nima deysiz? Albatta og'a. Mana va'dalimiz juda ham ko'rkam, juda ham chiroyli bo'lib, obod bo'lib bormoqda kundan kunga. Farg'ona pitak turibdi mana. Shohjahon, shunday Mindonobod tomonga yuring, Nokat, Yangichek yo'llarni so'raganlar bor. Bu yoqqa yuraymi? Yuring, o'sha yoqqa bir musofirda yurganlar maza qilsin. Mayli, bu musofirda yurgan yurtdoshlarimiz uchun maxsus bo'lmasam yurib biz chiroyli qilib ko'rsatib, qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsatamiz joylarni. Og'a birgalikda. Xudo xolasa, qani olg'a ketdik. Faqat qo'llab-quvvatlab turasizlar, like, bunaqa she'rlarga tarqatish qilib, ha, Shohjahon. Albatta. Bizlardan poddержка, bizdan xizmat. Ana. Vodilimizda mana sekin kechkirgan sari sovuq tushyapti. Ozgina sovuq. Erta tongda agar o'ranmasangiz so'qatyapsiz sizlar ham shunaqami Teva tomonda? Yunus sovuq, salqin. Ancha salqin bo'lib qolgan. Ancha salqin. Mana do'stlar, avtovokzalga yetib tushdik. Shay Mobikom mana bu yerda ushbu Shohjahonning ofisi. Kelaverasizlar qanaqa xizmat bo'lsa. Mana vizitkalari ham bor. Hozir ancha fokus ushlamayapti tashqari yorug'likning hisobiga. Mana bozorlar ishlab turibdi, odamlar gavjum. Mana qoravoy ham ketyapti. Mana yo'l bo'yi tarvuzlar sotilyapti. Ushbu yerda do'kon bor, albatta bilasizlar. Mana shu do'kon Chimyonda ochildi. Chimyonda shundoqqina sentrdan o'ngga burilganingizda chap qo'lda ushbu do'kon ochildi. Xususiy maktab. Ushbu musiqa maktabiga hozir o'quvchilarni qabul qilishyapti. Tez orada buni video qilib olib chiqamiz. Albatta farzandlaringizni bemalol olib kelsangiz bo'ladi. Qo'shiq yozish, unaqa narsalari bepulmish eshitishim bo'yicha. Bir murojaat qilib ko'ringlar qiziqishga. Farzandlaringni olib kelib ko'ringlar. Mana yana qaytdik. Qorong'i tushib qolar ekan, jinday vaqtli bilmabmiz. Endi yaqa yurishni bilmaganmizda. Shunchaki kamerani yoqdim, qiziqib ketdim. Yo'lda radarlar ishlab turibdi, ko'ngilgidek, chiroyli bo'lib. Xotirjam. Lekin yo'l qoidasi, bir foydasi. Amal qilamiz har bittasiga, uni Baysani yo'li mana. Misol tomon. Omir 87 ishonchli tezkor taksi. Hamda 1263. Ishdan qaytyapti. Yigirmanchi maktabni yonidan o'tyapti, xudo xolasa. Daraxtlar o'sib turibdi hozircha. market ish faoliyatini olib boryapti.
797 Spark trendda xudo xolasa. Albatta bu tasvirga olishlarida hech qanday manfaat yo'q. Shunchaki musofirda yurgan do'stlarimiz uchun esdalik qilib qo'yib, shuning uchun olyapmiz. Noto'g'ri tushunmaysizlar. Ertaga YouTube kanalimizda ko'rib qolsanglar, nimaga mana bunaqa qilib olding? Boshqa maqsad yo'q. Faqat shunchaki esdalik. Bu yerda ham Instafoto ochilgan, mana kelaverasizlar. Monis Market o'z ish faoliyatini olib boryapti, to'xtovsiz tarzda, chiroyli. To'g'risi, o'zimizda O'zbekistonda bo'lib turib, ushbu tasvirlarni ko'rish hozir qiziq tuyulmaydi, lekin musofir yurtda Rossiya, Koreya, Amerika, butun dunyo bo'ylab hozirgi kunda va'dalilar bor. Shular ko'rsa, ozgina bo'lsa ham sog'inch tuyg'usi joyiga yetib bormaydi-yu, lekin xursand bo'lishadi. Shu arkadan o'tgandan keyin hurmatli shopir akalar, o'ng tomonda avtozapchasi bor. Avvalo mashinalarning dar chekmasin deydi-yu. Arzon va imkoniyatlari keng avtozapchas. Nokat svetofordan xudo xolasa bismillah deb o'tishga harakat. Mahalla fuqarolar yig'ini, mana Selsovet bu yerda kichkinagina do'koncha ish faoliyatini olib boryapti.
tasvirga olib qo'yyapmiz. Qanchalik esdalik bo'lib qolishini keyin albatta Bilamizda. vaqtlar o'tib, yillar o'tib esdalik bo'lib avlodlarimiz Shohjahon tog'am, Elbek tog'am mana shunaqa qilib videoga olib qoldirgan ekanda. Bu tog'larning orasida nomim chiqmay ketishini xohlabman dedik-ku. Yangiobod betonkasiga kirdik. o'ng tomonimizda paxtalar, chap tomonimizda mana bug'doylar o'rilib bo'ldi. Qo'shimcha ma'lumot uchun. Qo'shimcha ma'lumot o'rnida ma'lumot. Albatta paxta terganlarni esga tushib ketgan bo'lsa, ana paxtalar sekin-astalik bilan o'syapti. Bu yil havo harorati ham issiq, ham sovuq keldi. Endi hammasi Ko'chilik bo'ldi. Yog'ingarchilik ko'p bo'ldi. Suvlarimiz xohlasa yaxshi, Allohga behisob. Albatta shukrlar bo'lsin. tasvirga olganimizga 11,5 minut bo'lgan bo'lsa, Xudo sabr berib, agar O'zbekistonda turgan odamlar O'zbekiston turib ko'rgan bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin. Aytib o'taman, like tugmasini qo'rqmasdan bosinglar. Pul olmaydi. Albatta. Umuman pul olmaydi. Obuna ham bo'lib qo'yinglar. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Shunchaki qo'llab-quvvatlab qo'ygan bo'lasizlar xolos. Biz shunga qarab turib, yana ham motivatsiya olib Sadosh firmasi mana shu yerda hozir o'tib ketib qoldik. Art Sadosh House. Sadoqat opamiz shu yerda milliy liboslarni hamda qo'g'irchoq o'yinchoqlarni tikishadi. Hozir bu yerda qabriston oldidan o'tdik. Hozir aka ketyapti mana. Albatta ushbu videolarimiz tarixga muhrlanadi. Kuni kelib. O'zi muhrlanyapti-ku. Lekin juda ham kerakli kontent bo'lishiga ishonaman. Instagram tarmoqlarimiz ham ishlab turibdi. Mobicom, yana qaysi? Vodil Mobicom hamda Vodilim YouTube kanali. Vodilim deb yozsanglar, ikkita logotiп. Otabek Strong ham o'z faoliyatini olib boryapti. Kirib albatta taqdirlash, like tugmachalarini bosib, kommentariy yozib, repost qo'yib qo'yasizlar umiddamiz. Mashhadgacha Svetoforgacha bo'lsa ham, mana Svetofordan qaytaveramiz. Xayrlashing. Do'stlar, salomat bo'linglar. Rahmat e'tiborlaring uchun. Albatta like tugmasini bosib, podpisatsiya bo'lib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib, jo'natishni ham jo'natib qo'ying. Hech kim sizlarga hech narsa demaydi. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Biz shu yerda yakunlaymiz. Keyingi manzilimizni yozib qoldiringlar.